Bugün kadrdonlarımız Carrera Bonvi modeli, Xitoy cho'ntak modeli skuterlarımız. Signalizasyonu eshityapsizlar. Bitta zo'r narsasini ko'rsataman sizlarga. Hozir bittasini ko'rsatdim. Jo'natvordik-da unisini endi. Hozir bitta shilib, hozir yangi ko'rsatamiz. Mana qaranglar. Skuter tushunadigan akalar 350 motor kuchi bo'lgan shu paytgacha. Endi qaranglar mana. Ko'rinyaptigan umiddaman. 400 watt motor kuchi. Hozir bundan buyoq mana cho'ntak eng arzon cho'ntak skuterlarimiz 400 watt motor kuchda kelyapti. 400 watt degani juda ham bir baquvvat motor degani. Bir narsani eslab qo'yinglar akalar. Dastavkalarimiz hozir O'zbekiston bo'yicha bor. Karcher urib yubormanglar bunga. Karcher ursanglar motori buzilish ehtimoli juda ham katta. Anchamcha yomg'irda yursanglar bo'ladi, lekin o'ta bir shalabbo bo'lib suvda qolmaslik kerak bu narsa, motorga zarar, chunki motor faqat to'k bilan. Manzilimiz Rostgo'pchilik so'rayapti. Buni mana videoning davomida eslagan joyimizdan aytib o'tyapmiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida. Kelib ko'rsanglar, ko'raman sizlarga, zakaz tashlab beramiz yoki zakaz qilsanglar, mana shu quyidagi nomerga telefon qila olasizlar. O'zbekiston bo'yicha zakazlarni qabul qilib jo'natavoramiz. Xudo xolisa aynan shu modeldan Toshkentga chiqara oldik. Buni kattasi bor, 16 razmer balon bu yoqda. Unisini Surxondaryoga chiqaryapmiz. Xudo xolisa har safar zakazlarimiz u yoqqa bu yoqqa qayerdadir ketadi. Bu yerda mana Tesla modellarimiz, 3 g'ildirakli skuterlarimiz, katta skuterlardan qanaqasi kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar akalar. Xudo xolisa bizda topiladi. Bunaqaligi murojaat etishlarni imkon qadar qilib berishga harakat qilamiz. Eng asosan dastavkamiz shu arzon modellar haqida bo'lyapti. Buni bilasizlar, qulayliklarini bilmaganlarga bir qor aytib o'tamiz. Pavorodnik chiroqlari buni orqasi yo'q ekan bu arzon modellarni. Oldida bor pavorodnik chiroqlari, telefon pastavkalari, baku oynaklari, signallari qo'lda, pavorodniklari, farasi orqa qo'lda. Chap tomonda joylashgan 3ta skursi bor. Xuddi shunday hamma skuterlarimiz bir xil. To'liq ma'lumotni yana internet raqamimizga, o'zimiz kanalimizga kirib, eng arzon modeli yoki cho'ntak modeli deb yozganmiz, videolarimizni ko'rsalar bo'ladi. Yana ham to'liq modelini videosini ko'rasizlar, to'liq videosini. Hammaga rahmat, sog'omon bo'linglar. Xudo xolisa yana arzonroq modellari kelsa yoki qanaqadir boshqacha modellarimizdan video qilib ko'rsatamiz yana xudo xolisa. Kanalimizni uzoqlashinglar, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Xudo xolisa imkon qadar har kuni qiziqarli videolar chiqarishga harakat qilamiz sizlar uchun.